Assalomu alaykum, Bek Tilzinning hurmatli ko'ruvchilari. Bugun chorshanba, 1397-yil, 18-mizon. Milodiy 2018-yil, 10-oktyabr. Shu soat yangiliklarini men Suni Oydin sizlarga taqdim qilaman. Bugun ertalab qurolli toliblar Javzijon viloyati Qarqin vilayatiga hujum qilganlar. Mazkur vilayatni tasarruf etish uchun uyushtirilgan bu hujum oqibatida toliblarning 40 jangarisi o'lib va yarador bo'lgan. Bu hujumda afg'on milliy kuchlaridan bir kishi va shuningdek arbi harbiylardan ham birtasi o'z jonlarini qo'ldan berganlar. Javzijon viloyati amniyati rasmilariga ko'ra, toliblarning bu hujumi natijasida bir polis ham tan jarohati olgan. Foryo viloyati Qaysor vilayatida afg'on havo kuchlari tomonidan yo'lga qo'yilgan amaliyot oqimida toliblarning mahalla qo'mondonlaridan biri Mullo Davud Toymani 6 yo'ldoshi bilan halok etilgan. Aytilishicha, bu amaliyot jarayonida toliblarning bir qator mutarlari va bir qancha qurol aslahalari ham afg'on harbiylari qo'liga tushgan. Yekinchilik va chorvadorchilik vaziri Nasir Ahmad Duroni Logar viloyatida qilgan safari chog'ida mazkur viloyat valisi bilan muloqot qilgan. Tomonlar Logar viloyatida uch suv shabakasi, bug'doy uchun bir gudom, 250 tovuq boqish o'rni va 1000 oila uy bog'cha qurshash borasida suhbat qilganlar. Shuningdek, Logar viloyati dehqonlarining vaziyati yaxshilanishi uchun ham ayrim loyihalar borligi xususida jinobi Duroni ishora qilgani aytiladi. Toliblar Bodg'is viloyati Qodis vilayatligini suqut berish uchun harakat qilganlar. Bu hujum oqibatida toliblarning 28 nafari o'lib va tan jarohati olgan. Ayni holda afg'on milliy kuchlaridan ham birtasi o'z jonini qo'ldan berib va boshqa ikkitasi esa yarador bo'lgan. Aytilishicha, urush fasli bitgani uchun qurolli toliblar bir qator viloyatlarda hujumlarini shiddatlantirganlar. Javzijon viloyatida o'nlab nogiron bir yig'in o'tkazib, o'tmishda ovoz bergan vilisijirga a'zolaridan shikoyat qilganlar. Ularning so'zlariga qaraganda, o'tmish o'zlarini nomzod qilib, nogironlarning ovozini olib, vakil bo'lgan kishilar hech qanday va'dalariga amal qilmaganlar. Shuningdek, ular bu marta nogironlarga tegishli qiyinchiliklarni hal etiladigan kishiga ovoz berishga tayyor ekanliklari xususida ta'kid qilganlar. Amerika jamhur raisi Donald Trump mamlakatining tashqi ishlar vaziri Shamoliy Koreya rahbari Kim Jong Un bilan muloqot qilib va suhbat qilganini qoniqarli degan. Trump ikkala mamlakat rahbarlari Amerika saylovlari o'tgandan keyin bir-birov bilan muloqot qilishlari xususida ishora qilgan. Bu saylov kelgusi milodiy oy o'tkazilishi kutiladi. Amerika va Chin orasidagi tijoriy urushlar dunyoni kambag'al va xatarlar bilan ro'para qilishi mumkin. Xalqaro pul sandug'i Amerika va Chin orasida yuz bergan bu tijoriy urush oqibatida dunyo iqtisodiga salbiy ta'siri borligi borasida xabar bergan. Bu sandug' mas'ullariga ko'ra, mazkur vaziyat yaxshilanmagan taqdirda dunyo borib-borib kambag'al va xatarlar bilan duch keladi. Bek Tilzinning hurmatli ko'ruvchilari, xabarlar ana shulardan iborat edi. Yana ko'rishguncha, xayr.